Harakat ishtirokchilari bilan bog'liq targ'ibot tushuntirish ishlari qancha olib borilmasin, hamon yo'llarda mudhish yo'l transport hodisalari sodir bo'lib turibdi. Haydovchilarning e'tiborsizligi yoki o'ziga ishonishi nafaqat o'zlarini, balki boshqa begunoh insonlarning ham umriga zomin bo'lmoqda. Kuni kecha respublikamizning Andijon va Qashqadaryo viloyatlarida sodir bo'lgan baxtsiz hodisalar buning yaqqol misoli bo'la oladi. Patrul xizmati xodimlari kelib bizga tushuntirish kuni kecha Andijonda bo'lgan voqeani ko'rsatib, tushuntirish ishlari olib borib, bugundan boshlab har bir avtomobillarning texnik hujjatlarini, gaz balonlarini tekshirib, balonlarini orqadan kuzatib, yaroqlimi, yaroqlimasmi balonlarni ko'rib, keyin zapravka qilamiz. Agar bo'lmasa, tushuntirish ishlari borib, zapravka qilmay chiqarib yuboramiz. Yangi yilning ilk kunlaridanoq bir necha oilaning halovati buzilishiga olib kelgan hodisalarni aholiga yetkazish orqali hushyorligini oshirish, harakatlanish vaqtida yoki transport vositalarining texnik holatidan o'z vaqtida xabardor bo'lib, bee'tibor bo'lmasliklarini tushuntirish maqsadida bugun Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ullari joylardagi uzoq manzillarga qatnovchi haydovchilar hamda avtomobillarga siqilgan gaz quyish shoxobchalarida bo'lib, tezlikni oshirmaslik, charchoq holatida rul boshqarmaslik yoqilg'i quyish vaqtida texnika xavfsizligiga e'tiborli bo'lishlari haqida ogohlantirish targ'ibot ishlarini olib bordi. Barcha shahar tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'linma-bo'lim boshqalari va katta inspektorlariga ko'rsatmalar berildi. Bu bo'yicha o'zimiz boshqarma mas'ul xodimlari bilan birgalikda shaharda joylashgan metan zapravkalar va ham uzoq yo'lga qatnovchi yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi haydovchilar bilan targ'ibot ishlarini olib bordik. Bunday ko'ngilsiz hodisalar bo'lmasligini oldini olish maqsadida noqonuniy metan qo'ygan hujjatlar to'liq bo'lmagan avtomashinalarga gaz yoqilg'isi quymaslik bu bo'yicha tilxatlar olinib, tushunchalar berilib, hammasi bilan bitta suhbatlar o'tkazildi.